Assalomu alaykum, Universal Optim parfyumeriya kuzatuvchilari, hammalaring yaxshimisizlar? Mana qaranglar, bizga mana shunaqangi paqirchali, mana rasmidagi paqirchali shvabralarimizdan kelgan. Do'konga kelib, bemalol qaysi rangidan bo'lsa tanlab olsalang bo'ladi. Mana бордовый qizilligi, ko'k seriyligidan bor, ikki xil variantda bor bularimiz. Mana chiroyli qilib terib, taxlab, chiroyli qilib qo'ydik. Bu ham ustilari mana bunaqangi temirlik bo'ladi, qizlar. Mana ko'ringlar, yelimli emas, temirli varianti va запаска lari ikkitadan запаска chiqadi. Bunda terib, chiroyli qilib taxlab, mana bunisida quritadi, bunisida yuvadi. Bemalol suvlari tagiga tushib ketadi. Ishlatishga juda ham qulay, yetalab olib yursangiz bo'ladi. G'ildiraklari ham tagida bor. Ham materiali kauchukli, qizlar, yaxshi variant, bunaqangi yelim variant emas, darvdanga sinib ketmaydi. Maza qilib ishlatasizlar. Do'konimizda bor, kelib bemalol xarid qilib olsalang bo'ladi. Mana Universal Optim do'kon, parfyumeriya magazinimizda bemalol topsalaring bo'ladi.